Assalomu alaykum. Bugungi iftorlik menyuga tayyorlaydigan taomlarimiz brokoli qo'shilgan sirni krem sup va oladyili mini burger jala tayyorlaymiz. Birinchi bo'lib kotletni tayyorlashdan boshlaymiz. Idishga 400 gram qiyma, bitta kichkina piyozni misrobkadan chiqariladi yoki g'irishdan chiqarib qo'shiladi. Tabga qarab tuz, ziravorlar solinadi. 3 osh qoshiqda non talqoni qo'shamiz. Va 100 ml'ga yaqin suv solib, yaxshilab aralashtiriladi. 5-6 marta idishga uriladi mana shunday qilib. Keyin undan kichkinagina dumaloq kotletchalarni yasab olamiz. Tovaga yog' qizdirib turib, kotletlarni solib, o'rta olovda orqa tarafini qizartirib bo'lganimizdan keyin o'g'iramiz. Olovni pasaytiramiz, ustini yopib 20 minut dimlaymiz. Kotletlar pishgunicha bu yerda krem supi tayyorlab olamiz. Qaynab turgan suvga 300 gram yuvilgan bo'laklarga bo'lingan broklini solib, gazga qaynatgani qo'yamiz. Uzoq bilan 2 minut qaynash kerak, undan ko'p qaynasa sarg'ayib ketib qoladi. Suvdan ovolamiz va sovitgani qo'yamiz. Endi krem supi qolganini tanlashni boshlaymiz. Qozonchaga ozgina 70 gram taxminan chiqadigan sariyog' solib, eritgan qo'yamiz. 2 osh qoshiq un solamiz. Qoshiqni to'ldirmasdan solinadi un. Yaxshilab aralashtirib, tabga qarab ozgina tuz qo'shiladi. Endi ketidan 100 ml sut solib, yana bir marta aralashtirib olinadi. Keyin 500 ml chiqadigan oddiy suv qo'shiladi. Suv qaynab chiqqandan keyin 150 gram chiqadigan sirri bo'laklarga bo'lib qo'shamiz. Yaxshilab aralashtiriladi. Sovutilgan broklilarni qo'shamiz endi. Qaynab chiqqandan keyin olovni past qilib aralashtirib turiladi sir erib ketgunicha 10-15 minut qaynatiladi. Faqat orada aralashtirib turish kerak. Ungacha oladyi xamirini tayyorlab olamiz. 2 tuxumni chaqib, ustiga ozgina tuz va 1 osh qoshiq shakar solib, yaxshilab aralashtiramiz. 100 ml sut qo'shiladi. Yana bir marta aralashtirib bo'lingandan keyin, elakdan 1 stakan un, yarim choy qoshiq tarzixritr solib, birga o'tkazib olamiz. Yaxshilab aralashtiriladi. Mana shunaqa o'rtacha quyuqligidagi xamir bo'lishi kerak. Agar suyuq bo'lib qolsa, yana un solinadi. Endi qizib turgan tovaga ozgina yog' surib, pishirib olamiz. Men vafli tovada pishiryapman. Faqat olovni pastroq qilib pishirish kerak. Baland bo'lsa, ichlari yaxshi pishmay qoladi. Shunday qilib, oladyilarni pishirib tayyorlaganimizdan keyin, burgerlarimizni tayyorlasak ham bo'ladi. Bu yerda dimlangan kotletlar ham pishdi. Endi ularni qo'yamiz. Tegiga ozgina tomat soki qildim. Xohishga ko'ra boshqacha sos yoki ketchup sosi ham bo'ladi. Orasiga qo'yiladigan sabzavotlar ham hamma o'zini xohishiga ko'ra. Eng ustiga yopiladigan qavatiga ozgina mayonez surib, keyin mayonez surilgan tarafi bilan yopdim. Pomidor orasiga qo'ymadim, men ustiga qo'ydim. Endi qimillab ketmasligi uchun bambuk tayoqchalarini qo'yib olamiz. Mana burgerlar tayyor bo'ldi. Krem supi to'liq tayyorlaganimizcha duxovkaga qo'ysak bo'ladi. Bu yerda mana 15 minutga yaqin qaynadi krem sup. Orada tez-tez aralashtirib turish kerak, chunki sir qo'shilgan tegiga olishi mumkin. Blender qilib bo'lganimizdan keyin suzib dasturxonga tortsak ham bo'ladi. Mazgina qaynatilgan broklidan olib qo'ygan edim. Ustiga solib bezatish uchun u hammani o'zini xohishiga qarab krem supi suzib olganimizdan keyin ustiga ozgina brokoli qo'yilib, eng ustidan maydalangan sir sepiladi. Mana hamma narsa tayyor bo'ldi. Yana keyingi videolargacha salomat bo'linglar.